Bir umr senlarni deb yashab keldik. Yig'lama ya. Kinoga nimasiga yig'laysan? Man ketdim, mollarga qarab kelay. Bechoram taqpaq bachan. Mollarning rohatini ko'raman. Qanday bo'lyapti? Yig'ladingizmi? Yo'q, ko'zimga bujuk kirdi. Ya, qayoqqa? Echkiga o't olib kelay. Chiya bu o'zimi? Bilmadim. Mujik Salamaxon, mujik. A? Yig'ladingmi erkak? Ha yo'q, ya bitta kinoga yig'lamayman-ku dada. Voh voh voh. Ye. Ha. Ichim og'rib chiqib kelay. O'zbek qilasanmi ish qilib? Voh voh voh. Shunaqayam yig'latayotgan kino bo'ladimi onasini emsin. Bechora Ahmad vachchani xotiniga rahmi kelib ketdi. Ey, yig'lasak hammamiz yig'laylik, baribir ham yig'layamiz ko'chaga chiqib. Hamidan, Hamidan. Ya bo'ldi ya sharmandalar. Ya 3 soatdan beri mana yerda qiynalib yotibman, kino ko'rib yig'laysan. Sumak botib ketdi. Sumak qulaydi bolam. Nimasi qulay? Sumak ham tuvak ham to'lib ketdi. Undan ko'ra mana lalakuni yangi qatordagisini taqinglar. Buni sifati zo'r qilib ishlab chiqarilgan. Xomashyosi chet eldan olib kelinadi. Namlikni o'zida zo'r saqlaydi. Allergiya ham chaqirmaydi. Shundan taqinglar, davudga turib beraman. Turib bermagan mujik emas. Ye o'lgirdim. Shu Amitabh Bachchan ikki burda mana yoqqa non qo'ydimi yig'laysizlar? Onasi kinoga yig'laydi bular, ey bular. Lekin Rani Mukerji zo'r narsa ekan, ey.